Shohrux aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Так, hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlar bilan men qayerda ishlayman, kim bilan ishlayman va bizlar nima bilan shug'ullanishimizni birgalikda videoda ko'rib guvohi bo'lasizlar. Ketdik. Biz hozir 5 etajga ko'tarilamiz, eng tepasiga. Man уже shu ishxonamda 3 yildan buyon ishlayman, почти 3 yil bo'ldi. Moskvaga kelganimdan boshlab ish faoliyatimni shu yerdan boshladim и shu yerda, xudo xohlasa, tugatib ketyapman. Ketdik, учебный центр. Так, hozir man sizlarni mani kollegalarim bilan tanishtiraman. Keling. Так, bu qizimiz Sabina. Да, bu qizimiz menejer, ya'ni o'qishga kirish bo'yicha shug'ullanadi. Bu esa do'sti. Bu ham bizni o'qishga kirish bo'yicha mutaxassisimiz. Bu tarafda bizni chiroyli qizlar dugonalarim o'tiribdi. Gulshoda. Kelin salom aytamiz, avval Xudoga salom. Kelin salom aytamiz, Odam atoga salom. Evet, rus tili kurslari bo'yicha shug'ullanadi. Hamma savollaringiz bo'lsa rus tili bo'yicha buyoqqa bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Gulshoda opa mumkinmi desanglar, ular berishadi. Так, Nozima. Nozima у нас nima bilan shug'ullanadi? O'qishda agar sizda problema bo'ladigan bo'lsa, личный kabinetga kira olmaydigan bo'lsangiz, agarda qayerqa borishni bilmasangiz universitetda kelib murojaat qilasizlar. U doim 24/7 aloqada. Endi sizni keyingi xodimlarimiz bilan tanishtiraman. Birinchi navbatda bu yoqqa e'tibor beramiz. Qaranglar, hozirda bizlarda rus tili kurslari, ya'ni rus tili darslari bo'lib o'tyapti. Bu esa bizni Olga, rus tili o'qituvchisi. Ya'ni darslar bizda rus tili o'qituvchilari bilan o'tiladi. Voy. Keyingi xodimimiz. Так, Bekzod, yaxshimisiz? Bu Bekzod, xodimimiz. Yaqinda keldi. Уже o'rganib ketdingizmi? Yaxshimi hammasi? Hammasi. Nima yoqdi sizga eng? Atmosfera. Atmosfera? Qiyinchilik bo'lmadimi? Хорошо. Это тестовый? Это не тестовое. Пожалуйста. Так, ko'rib turganingizdek, bu mana ishxonam, ishlayotgan joyim. Nima deydi, bu yerda rus tili kurslari, har xil o'qishga kirish bo'yicha maslahatlar ola olasiz. Вот, keling, endi men o'zimni shaxsiy ishxonamni ko'rsataman. Men qayerda ijod qilishimni. Yuringlar, ketdik. 7 xona. Вход только для персонала. Вот, faqat ishlaydiganlar uchun bu yerga. И всё, boshqa hech kim kirmaydi. Tadam! Assalomu alaykum. Здравствуйте. Это Alibek. Bu bizni Alibek, bu bizni videolarimizni montaj qilish bo'yicha shug'ullanadi. Charchamadingizmi montaj qilaverib? Не устали? Нет, все в порядке. Все в порядке, да? Bizni kameraga tushirib yurgan desa, bu Shohrux aka. Это я. Да. Ko'pchilik videolarimni sifatli qilib, videoga oladigan Shohrux aka bo'ladi. Mana e'tiboringiz uchun bizda IT kurslari ham bor. Naryoqda o'tirgan odam уже o'rganyapti. Salimov Mardon. Man bilan bitta maktabda o'qib, man tug'ilgan joyda katta bo'lgan bola. Birga futbol o'ynaganmiz, cho'milgani borganmiz. Но hozir mana soqolingga borku, Bironta milisa ko'rib, shunday sani yuzingga qarasa, sanga soqolingdan ko'rib, bilasanmi, nimani o'qiydi? Nimani o'qiydi? "Арестуйте меня" degani. Ну вот, Shahzod, ты боишься его бороды? Страшно же, Бороды, да? Qo'rqinchli, да? Видишь? Но begona odamga mana shunday tuyuladi. Так что этот barberingni o'zgartir, братан. Вот. Hozircha bitta odam. Yaqinda biz, nima deydi, новости, то есть xabar beramiz, что ochildi, kelsanglar bo'ladi, yozilsanglar bo'ladi deb. IT kurslari, rus tili kurslari, o'qishga kirish bo'yicha, ya'ni o'qishga kirish bo'yicha byudjet, kontraktga qanday kirsa bo'lishini общежитие si bilan. Shunaqa savollaringiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Ekranda va video tagidagi nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi bemalol. Man sizga javob berishim mumkin yoki bo'lmasa hozir ko'rib turgan menejerlarimiz bor, operatorlarimiz, shunga murojaat qilsanglar, hamma savollaringizga javob beradi. Лучше mana shu adres ham qoldirib ketinglar. Вот, mana shu adres bo'yicha kelinglar, to'liqligicha bafurja gaplashib, hammasi ma'lumotlarni olib olasizlar. Hozir esa biz studentlarimiz bor, ya'ni Rossiyada, Moskvada o'qiyotganlar. Ulardan hozir bir necha savol beramiz, ya'ni so'raymiz, nima uchun aynan Rossiyani yoki Moskvani tanlashdi? Nozima, еще раз здравствуйте. Здравствуйте. Siz hozir qayerda o'qiyapsiz? РУДНда. РУДНda? Да. Qaysi soha bo'yicha? Международный туризм. Международный туризм. Nima uchun aynan Rossiyada, ya'ni Moskvani, РУДНni tanladingiz? То есть Moskvada o'qishni tanladingiz? Xalqaro tajriba olish uchun. Xalqaro tajriba olish Да, uchun. И bilimlarni yana ham mustahkamlash uchun. Это наш Шахзод. Bizni финансовый direktorimiz. Уважаемый Shahzod, Да. Aytingchi, nima uchun talabalarimiz aynan Moskvada yoki Rossiyada o'qishi kerak? Вот. Можно вопросы полегче? Не, подожди. Мы по-серьезному отвечаем, да? У нас же серьезная, да, организация, серьезное интервью, да? O'rischa gapirsam maylimi? Man hech kim urishmaydi-ku o'rischa Ну, gapirsam. Субтитры да? Субтитры сделает, да, Шахру? Алибек сделает. Алибек сделает, Шахру. Вот Да. этот момент тоже оставьте, что Алибек субтитры по-братски. Не, ну вообще просто в России просто сильное высшее образование. Мгм. Здесь классные университеты, и здесь можно получить действительно качественное образование, с которым можно пойти строить карьеру, зарабатывать деньги и так далее. Неважно, в какой области, будь то медицина, строительство, там, не знаю, IT. Кем ты хочешь стать, можешь здесь получить это образование и построить себе хорошую карьеру. Gaplariga qo'shilaman. Manga o'xshab agar magistraturani bitirsanglar, boya nimada keldim, ko'rdinglar. Shunaqa qilib sizlar ham o'qib, ishlab, pul topib yurasizlar. Ketdik. Подождите. Мы тут это снимаем что-то, они меня пытаются что-то сказать, а я даже не знаю, что сказать. Это Зуля. То есть она у нас в Питере работает. Piterdagilar Zulaga borib murojaat qilsanglar bo'ladi. Doston, siz o'qishga kirish bo'yicha shug'ullanasiz, to'g'rimi? Конечно. Nima uchun aynan Rossiyaga topshirish kerak? Kuchli o'qish sistemasi, ko'proq informatsiya olishadi bu yerda и diplomi kuchli, ko'p joylarga o'tadi и ko'p joylarga перевод qilsa bo'ladi. Shu уровень образования balandroq, чем u boshqa davlatlarga qaraganda. Keyingi xodimimiz bizni Sabina bo'ladi. Telefon qilganingizda постоянно sizga javob beradigan xodimimiz bu Sabina bo'ladi. То есть siz nimadan boshlaysiz telefon qilganda? Assalomu alaykum. Meni ismim Sabina. Sizga qanday murojaat qilsam bo'ladi? Да. Mana shu so'zlardan boshlaydi. Так, aytingchi, Sabina, nima uchun aynan Rossiyada o'qish kerak? Ну, здесь возможностей больше. И, в принципе, каждый человек найдет свое направление. Вот. Всему можно научиться. Главное, русский язык знать, и все. Если что, приходите, я вам все расскажу. И вместе поступим с вами в университеты. Вы поможете? Я помогу абсолютно всем. Так, ismingiz kim? Sojidaxon. Sojidaxon. И sizniki? Dinora. Dinorada. Iltimos aytinglarchi, bizni hozir rus tili kurslarimizga qatnayapsiz, to'g'rimi? Taassurotlar qanaqa? Zo'r. Zo'r. Aha, sizdachi? Zo'r, yaxshi. Ko'p narsa olgan. Ko'p narsa. Qachondan beri qatnayapsizlar? Fevral oyidan beri. Fevralda oyidan berida. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? O'zgarishlar zo'r. Rus tilini gapirishlarni o'rgandim, падеж larni, род larni o'rgandim, hammasini. Хорошо, молодцы. Так, И gapirishlarimda to'g'ri bo'ldi. Уже to'g'ri bo'ldi. Bemalol magazinga, nimaga chiqqanda gaplasha olasiz. Aha. Sizdachi? Menda yaxshi, men may oyidan beri boshlab qatnayapman. Endi o'zi gapirishlarda род larga qarab, asosan odamlarga qarab muloqot qilishda yaxshiroq o'rganyapmiz. Yaxshi o'rganyapsiz, a? Да. Молодцы. Bizni qayerdan ko'rgansiz? Qayerdan topgansiz? Men oldin onlayn darslarida o'qigandim. Onlaynda tushunmaganim sabab qoldirgandim. Yangi Moskvaga kelgan vaqtlarimda o'qigandim. И hozir rus tili kerak bo'lganligi uchun ayam sizlarni va'da topdi yana boshqatdan, keyin vaqt keldik. Zo'r, sizchi? TikTokda, YouTube'da videolaringizni orqali topganmiz. A, YouTube'da nimada topgansiz, a? Tarmoqlar orqali. Rahmat sizlarga kattakon javoblaringiz uchun. Sizlarga omad o'qishlaringizda, rus tilini yaxshi o'rganib, yaxshi yaxshi universitetlarga kirgaysizlar. Rahmat, sizlarga ham rahmat, bizni o'qityaptiganingiz uchun, o'rgatganlaringiz uchun. Rahmat kattakon. Bugungi ko'rsatuvimiz Abcenter haqida o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Bizlardan uzoqlashmanglar. Sizlar bilan Shahzoda. Я как этот, да, дикторша. Прогноз погоды в конце сказать. Toshkentda gapiramiz dedik. Говорит Москва. Все. Yo, bu Abcenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi, muhimi o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring.